Assalomu alaykum do'stlar. Xudo xohlasa men bugun 4 ta kitob olgandim. Buni o'qib tugatdim. Kitobda juda ko'p narsani rostdan o'rgansa bo'lar ekan. Menga eng qiziq tomoni mana bu telefon so'zi. Oddiy bir misol mana o'qib beraman. Telefon so'zi ikkita grekcha so'z. Tele uzoq va fon tovushdan olingan ekan. Tele so'zi uzoq, fon tovushdan olingan. Uzoq tovush degan ma'noni bildirar ekan. Yana eng qizig'i baqqol, sabzavotlar sotuvchi degan ma'noni bildiradi. Inglizlar shakar so'zini fransuzlardan olishgan, fransuzlar esa ispanlardan olishgan. Ispanlar esa o'z navbatida bu so'zni arablardan, arablar esa forslardan olishgan. Forscha shakar so'zi sanskrit tilidagi shirinliklar ma'nosini anglatar ekan. Shu kitobni xudo xohlasa kommentariyada kim yozsa shunga shunday beraman. Men bu 4 ta kitobni olganman. Xudo xohlasa bugun mana soat kechasi 9:30 da o'qib tugatdim bittasini. Marhamat, agar kimgadir kerak bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringizlar. Farqi yo'q, xohlasalaringiz Yandeksdan jo'natib yuboraman. Hammaga rahmat.